Zikr bilan mashg'ul bo'l. Kitob o'qi. Yoz, uyingni, xonangni tartibga keltir, kimgadir foydang tegsin, bekorchilikni o'ldir. Qaraginda, uyingda sen qilishing kerak bo'lgan ish to'lib yotibdi. Ikkita mardikor olib kelsam, 1000 so'mdan bersam, огород chopib, tekis agat olib beradi. O'zi 1000 yo'q o'zi. O'zi temir yo'q. Qaraginda, uyingda sen qilishing kerak bo'lgan ish to'lib yotibdi. O tomni ichiga chiqqanda tartibga keltirish kerak. Podvalingga tushgunda u yerga ham shu tartib kerak bo'ladi. Ko'chandagi ariq, eshiging tagidagi ariq tozami? Daraxtlaring sen o'zing xohlaganday chiroyli suratdami? Birodarlar, musulmon odam bekorchi bo'lishi mumkin emas. O'tirmaysizmi, dada, sizga nima deysiz? Yo'q, u mehnat qilib o'rgangan. Mehnat bilan o'zini tirik his qiladi. Mehnat bilan o'zini baxtli his qiladi. O'shuning uchun ketvonda olib sekin daraxtlarni tayin chopayotgan, огород to'g'rilayotgan, daraxtlarni putayotgan. To'g'rimi? O'shuning uchun mehnat qiladi qarilar. Tushundinglarmi endi ukalar?